Assalomu alaykum azizlar. Kecha men sizlar bilan WhatsApp gruppamda azizlar YouTube kanalimizda savob shestvada gaplashgan edik. Juda ko'pchilik bizga haldenlik kerak emas, chunki juda ko'pchilik uyda haldenlik bor deb yozibsizlar. Keyin azizlar pechkalarda ham bitta sovg'ani 3 tadan qilib ko'p qo'yib yubording deb yozibsizlar. Endi mana men sizlarga bugun yana 15 ta sovg'amizni almashtirgani keldim. Agar siz kanalingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalda özge aktif bo'lgan obunachilar yig'moqchi bo'lsangiz azizlar, kommentarlar, like'larga to'ldirmoqchi bo'lsangiz, öz kanalingizni sponsor bo'lishingiz mümkün. Tez kunda start beramiz. Şu oyini 28-29'da start. Shunga shoshilinglar. Hozir men sizlarga sovg'alarni bo'ladiganlarga eslatib o'taman. Sovg'alarni o'zgartirmaymiz azizlar, keyingisida. Chunki men sizlarda maslahatlashib, sizlar bilan kelishgan holda sovg'alarni qo'yibman mana. Hozir bilmaganlarga eslatib o'taman. Birinchi o'ringa shu gaz plita, duxovkasi bilan mana. Birinchi o'ringa. Ikkinchi o'rnimizga nima? Hozir ko'rsataman. Mana ikkinchi o'rnimizga juda ham zo'r 10 ta navori bilan mana blender, qaranglar azizlar, mana go'sht maydalaydiganini ya polni korobkasini ko'rsatib o'taman. Mana korobkasi ko'rayotgan bo'lsangizlar azizlar, mana 10 ta qo'shimchasi bilan ikkinchi o'ringa juda ham zo'r bo'lgan mana o'zi. Bu ikkinchi o'ringa 3-chi, 4-chi o'rnimizga xuddi shu ikkovni nabol beriladi mana. 5 tadan qo'shimchasi bilan mana qozonlar. Mana azizlar, 5-chi, 6-chi, 7-chi o'rnimizga mana oldida qo'shimchalari kofe maydaladiganlari bilan mana. Mana azizlar, 8-chi, 9-chi o'rin, 10-chi o'rinlarimizga shu kir tahlaydiganlar opalarimizga juda ham kerakli bo'lgan. 11-chi o'ringa ajoyib pechka mana, hammasi original. 12-chi o'ringa skvorodka qopqoqlari bilan mana. 13-chi o'ringa ham skvorodka azizlar. Buni kichkinarog'i. 14-chi o'ringa 15-chi o'rnimizga mana ajoyib bilinchi pishiradigan. Azizlar, sovg'alarni ko'rib oldinglar. Boya aytib o'tganimdek, shu oyni 28-29'da konkursimizga start beriladi. Hammaga omad tilayman. Azizlar, aktiv bo'linglar, tanishlarga videolar jo'natinglar. Hamma sovg'alarimiz sizlardan pul yig'ilmagan holatda qalbingizga xursandchilik kirgizish uchun Alepower kanalidan barcha obunachilarimizga esdalik bo'lishligi uchun sizlarga ajoyib sovg'alarni tanlab olib qo'ydik. Hammasi качественный sovg'alar. Sizlarga shu bitta texnikalardan nima ko'rsanglar, nima kerak bo'lsa, menga WhatsApp orqali chiqaradigan bo'lsanglar aloqaga, shu haradenliklarni xillari bor, sotiladi ular azizlar o'zimiz magazinimizda. Ko'rganlar barchasi sotiladi. Endi inshaalloh 28-29 start beramiz konkursimizga. Tayyorlaninglar, homiylar, shoshilinglar.